ahamiyat berib qo'yasiz. To'liq qo'l mehnati. Oxunboy ko'chasidagi shu Novostroykaga kelsam maza qilaman. Sababi podyezdlarning hammasi har xil. Bu bitta podyezd bo'lsa, tepadagi podyezd Istanbulda tasvirlangan. Pastdagi podyezd alohida manzarali. Qisqa qilib aytganda, o'zlaricha shunaqa sifatli qurishgan Novostroykadan ikkita kvartira sotuvga qo'yildi. Kvartiramizning manzili Oxunboy ko'chasi avtosalonning shunday yonida joylashgan, ushbu Novostroyka domimizda joylashgan. Xonadonimiz 6 qavatli domim 5-qavatda joylashgan. Bu ham 83 kvadrat metr, narigi tomondagisi ham 83 kvadrat metr. Aka-uka birga yashamoqchi bo'lganlarga ham, do'st og'ayniga ham bir xil kvadraturada 3 xonalik hisoblanadi. Ya'ni eshikdan kirganimizda studiya formatidagi keng ochib yuborilgan mana shunaqangi mehmonxonamizga ko'zingiz tushadi. Mehmonxona mebellari ham mavjud. Undan keyin esa mana bu joyda kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani plan qilishgan. Xohlasangiz bolalar yotoqxonasi qilishingiz ham mumkin. Remontlari ham juda chiroyli holatda o'zlari uchun mo'ljallab ta'mirlab qo'yishgan. O'zi bu domda juda ham kam aholi yashaydi hamda uylarning planirovkasi ham juda ham chiroyli tuzilgan. Bu esa navbatdagi xonamiz, bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona yoki kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Mana bularga ham ahamiyat berib qo'ying. Bu ham qo'l mehnatda qilingan ekan adashmasam. Keyingi qismimiz esa uyimizning oshxonasi. Oshxona mebellari alohida o'rnatib qo'yilgan, texnikalar bilan birgalikda gazdan muammo yo'q. Boshqa kommunal tarmoqlar ham hammasi joyida. Bu tomonimizda mebel hamda o'zini alohida muzlatgichlargacha o'rnatib qo'yilgan. Endi so'nggi qismimiz bu uyimizning sanozili. Sanozilimiz ham bitta xonani razmerdagi katta qilib ishlangan. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Hamma narsasi tayyor holatda bo'ladi. Xonadonimizning narxi $74,700. Egalarning telefon nomeri doimgidek videoni pastda aloqaga chiqib, mana shu Novostroykadan hozir sotib olishingiz mumkin.